Mushugimni mabodo ko'rmaysizmi, yo'qolib qoldi. Ya, yaxshilab qarang, bu noyob mushuk. Kelsam, xizmatlarni qilib o'tiradi, uyim ishlari bilan band bo'lib. Mana bunday ushlab ko'rsangiz. Bundoq ko'rsatsam bo'ladimi? Aha. Ya, ko'rmaysizmi? Shu ish qiladimi? Va mani mushugim qilardi-da, shuncha qidirib yuribman. Xiyonatni tutib oldim-da, keyin ketkazib yubordim. Shu bilan yo'q. Qarab ko'ring endi. Topilib qoladi. Telefoningizdan telefon qilsam bo'ladimi? Kimga? Garfieldga. Kim u Garfield? Mushugim. Mushukda telefon bo'ladi. Va mani mushugimda bor, shu telefon qilib olsam bo'ldi. Nima? Ja ro'zg'or bop mushuk ketdi. Onangning bir ketgandan keyin qiynalib qoldim. Voy, свет ham o'chdi. Alo. O Garfield, qayerdasan? A, bu Telegramingiz bormi? A, bo'ldi, Telegramdan shu nomerga lokatsiya tashlab yuborgan, hozir boraman men. To'xta, ikkinchi galasini tashlab. Qizim nima bo'lyapti?